Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana bu darvozamiz установка jarayonini tugatib oldik. Safarlik darvozamiz high-tech fasondagi yangicha uslubda bo'lgan. Tepalariga havo aylanish uchun lazerli listlardan foydalanganmiz. O'ta go'zal va ideal darajada chiqqan. Darvozamiz zaytlariga нержавейка lardan foydalanganmiz har doimgidek. Qora нержавейка lardan profillar 6 ga 4 1.7 da bo'lgan. Darvozamiz ochilishiga juda e'tibor berasizlar. Juda yengil. O'ta go'zal va ideal darajada chiqqan darvozamiz. Ko'rib baho berasizlar. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz ham bor.